Yok, inspektör hizmet kılıç dalga geldi. Masaya yana bırakıldı. Kayıtlı ikinci martaya tamam. Sizni to'xtatganingiz sababi deng, hujjatlaringizni tekshiring. Nima uchun men sizdan bitta-bitta tortib olishim kerak, inspektor? Assalomu alaykum azizlar, sizlar Bek aka TV'dasiz va Bek aka bilan birgalikda bugungi vlog dasturlarimizni ochiq deb e'lon qilamiz va bugungi videolarimiz sizlarga qiziqdan qiziq, hayajonlantiruvchi va qiziqtiruvchi va albatta o'z o'rnida ozgina ranjituvchi videolarimizdan iborat bo'lgan. Biz albatta o'z videolarimizga e'tiborimizni qaratamiz va boshlaymiz. Bizda birinchi video blog Buxoroda misol bilishimiz mumkin, eskidan hamma yosh kattalar, yosh ulug'lar, barchamiz xususan o'zim ham bilaman, afandi bir yaxshilikni, buyuklikni tarqatgan inson hisoblanadi va bu insonni hurmati, ulug'ligi, uni qilgan ishlari, fazilatlari har doim xalqimiz ardog'idadir. Lekin ayrim insonlar borki, bu haykalni, bu insonni nomiga bir nima desa bo'ladi, bir yomonlik, bir tupurgandek holatda qilib, yana kamiga bir rossiyalik turisti oldida shu qulug'ini qildi. Azizlar, bu videoni ko'ringlar va o'z izohlaringni kommentariyada qoldiringlar. Давай книгу эту. Я турист из Екатеринбурга и хотелось бы видеть человека, про которого я читал книги товарища Соловьева, Хаджа Насреддина, чтобы он был гордо один, чтобы можно было красиво сфоткать, чтобы здесь не было очередей и вот этих обезьяньих лазаний. Хотелось бы, чтобы администрация следила за этим. Рахмат. Bizda yana bir video bor. Qizlarda o'zlaringni bosinglar, bir yaxshi kiyinib yuringlar, bizni ham ko'zimizni olmanglar, ro'zayi Ramazonda yaxshi yuringlar deb qizlarga aytardik. Afsuski, bolalar ham bunday holatlarni olib chiqyapti ekan. Nima bu? Trendmi yoki bironta reklamami yoki challengemi bu bironta? Eng qizig'i 55 metrlik markazda joylashgan, Nukusda markazda joylashgan bayrog'ini tagida mana bunday holatda ushbu o'smir bunday qilig'ini qilib yurishi to'g'risi erkakchilik nomiga isnod hisoblanadi. Videoni ko'ringlar azizlar. Yo'lda ketayotgan haydovchimi, misol shofyormi, taksistmi, umuman mashinasi, avtomobili bo'lgan egalar qonunni yaxshi bilishadi. Ya'ni agarda kamar taqmasak yoki telefonda gaplashib qolsak, birorta gay ko'rib qolsa, albatta jarimani soladi. Iloji boricha. Lekin bu narsa iminda haydovchilarga chiqarilmagan-ku. Bu qonun iminda o'sha taksistlarga yoki avtomobil bor insonlarga chiqarilmagan-ku. Bu qonun barchamizga, O'zbekistondagi barcha avtomobil huquqiga minishga haydovchilik guvohnomasi bor insonlarga tegishli bo'lgan qonun-ku. Nega gaylar buni pisand qilmayapti? Videoda ko'ringlar va o'z izohlaringni kommentariyada qoldiringlar. Bizda keyingi video ko'ringlar azizlar, mana qanday qonunni bilish kerak. Mana qanday o'sha yo'l harakati xodimlari bilan gaplasha olish kerak. Mana qanday holatdan chiqib ketish kerak va qanday qilib gayini alamga botirib, alamni qoldirish kerak.
Bu videoda ko'ringlar va kerakli xulosalarni o'zlaringa olib olinglar va hayotda bu narsalarni bilganlaring yaxshi. Chunki qonunni, qoidani bilgan inson hech qachon yutqizmaydi azizlar. Bu videoni ko'ringlar, o'z like-laringni bosinglar va kommentariyada izohlaringni qoldiringlar. Katta inspektor kim? Qamon. Qo'g'on aytmaysan. Bo'ldi, birda Vazirlar Mahkamasining 370-yil soni qarorday boshqacha yozilgan inspektor. Qavozi maska eslitaman bemasa. Mana qarang, buni birov birinchi varaqni ochdimam, сразу yana shu chiqdi raqam. Man ruchka bilan belgilab qo'ygan. Eslaysizmi, qaytib aytasizmi yo eslataymiz sizga, inspektor? Hujjatlarim bor. Ha, qo'lingdan aytmaysizmi, inspektor? Bu 370-yil so'mlarni bu qaror kim uchun? Men bilan siz uchun. Ana yaqinda yana 1-dekabr kuni yana 975-yil so'mlar Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi, to'g'rimi? Bizani oramizdagi munosabat uchun. Ha. Ana endi o'zingizga kelibsiz, qo'lingdan aytmaysizmi, inspektor? Yo'q, buni arg'ab yo'q. Yo'q, buni siz ayting o'sha ana shu sizni to'xtatganingiz sababi deng, hujjatlaringizni tekshiring. Nima uchun men sizdan bitta-bitta tortib olishim kerak, inspektor? Inspektor, yo'q, siz men sizdan tortib olishim kerak emas. Endi ishlash davri o'tdi, xizmat qilish davri keldi, inspektor. Xizmat qilish kerak, inspektor. Yo'q, nima uchun aytmaysiz? Siz aytishingiz kerakki, to'xtatganimning sababi sizning hujjatingizni tekshirish. Qaysi hujjatlar sizni qiziqtiryapti, inspektor? Yana keling qaysiga, yana savolingizga yana savol. Prava yo'q, texpasport yo'q. Bunaqa hujjat yo'q, inspektor. Bu haydovchilik guvohnomasi, transport vositasini qayd etish guvohnomasi bu. Lekin prava Техпаспорт yo'q, техпаспорт bor, kir yuvish mashinasiniki bor. To'xtang, birta-birta gapiraylik, inspektor. Kir yuvish mashinasiniki bor. Ha, ha, ha. Ha, qonun nima uchun, inspektor? Qonun sizga, menga davlat o'zi bitta-bitta hammasini nima qilib ko'rsatib bergan. Inspektor, bu yerda yo'q bunaqa. Texpaspor degan gap yo'q, prava degan gap yo'q. Yo'q, inspektor, xizmat qilish davri keldi. Men sizga yana bir marta qaytib ikkinchi marta aytaman bularni. Ishlash davri o'tdi, xizmat qilish davri keldi, inspektor. Qachon boshlaymiz xizmat qilishni? Agar sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Charchamayman. Yo'q. Men xo'sh. Bo'ldi, tamom, men uni kutaman. Qachon uchrashaman deb. Bo'ldi, men uni kutaman. Inspektorlar bilan qachon uchrashaman deb, men kutaman o'zim. Men kutaman, qachon meni to'xtatib, mana shunda. Bo'ldi. Kutaman men. Tamom. Bo'ldi. Oxti, koshki shunday bo'lardi, inspektor aytganingiz bo'lardi, koshki. Sog' bo'ling, inspektor. Xizmat qilishni boshlanglar, inspektor. Bo'ldi, tamomlab yo'q. Sog'ing. Mayli. Albatta, bizda ibratli videolar vaqti yetib keldi. Bugungi ibratli videolarimiz ozgina ko'payadi, chunki yurtboshimiz ibratli gaplari ham bu vlogimizda o'rin oladi, chunki bu gaplar juda ham ta'sirli va juda ham ma'noga boy fikrlar, azizlar. Bu videoni ko'ringlar, yurtboshimizga o'z like-laringni ayamanglar, kommentariyada izohlaringni qoldiringlar va o'z xulosalaringni chiqaringlar. Qur'onni eshitish, eshita bilish u ma'naviyat, ma'rifat u. Hech qachon yomonlikka da'vat qilmaydi Qur'on. Agar shuni eshitolsak, bu muvaffaqiyat bo'ladi. Elimizga nur keladi. Nur keltirish uchun nima qilishimiz kerak? Biz kitob o'qishimiz kerak. Qaysi kitobni? Imom al-Buxoriy qayerda tug'ilgan? Islom huquqshunosi Marg'iloniy qayerda tug'ilgan? Bismillahir Rahmanir Rahim deb Ulug'bek qayerda ilm qilgan? Bir paytlari O'rta Osiyo, Qozog'iston musulmonlar idorasi O'zbekistonda bo'lgan. Qanday ulamolar bo'lgan? Qanday olimlar bo'lgan? Qani ular hozir? Tartib menga kerak, intizom kerak.
mana shu dinimizga bo'lgan muhabbat ehtiyot. Hatto yurtboshimizning bu sa'y harakatlariga biz ham chin ko'ngildan qo'shilamiz, yurtboshimizga ishonamiz albatta. Albatta ishonchlarini oqlaymiz va. Bizda yana bir bor ibratli vaqt ota-ona haqida, onamiz haqida. Ona mutabar zot, ona bu ulug' pok, onalar oyog'i ostidadir jannat. Azizlar, har bitta onasini hurmat qilgan inson shu videoni ko'rsin, o'z layklarini bossin. Marhamat videoni tomosha qilinglar. Onani haqqini ado qilgan mart bormish edi. Onani bolasini dunyoga keltirayotgandagi to'lg'oq dardini azobi inson tanasidagi 20 ta suyakni sindirgandan battar azob beradi deyapti. Bitta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? 2ta 3ta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Endi 20 ta suyagi singan insonni hayotini, yurishini, turishini ko'z oldingizga keltiring. Onalar mana shuncha azobni tortib tug'ar ekan. Endi aqlimizga, vijdonimizga savol qilaylik. Agarda onalarning xizmatiga pul to'lashlik mumkin bo'lganda, birorta mana shu yerda boyvachcha bormidi onani haqqiga? Onani xizmatiga pul to'lab beradigan bir boyvachcha bormi? Milliarder bormi dunyoda? Qancha do'stlarimiz bor edi bir ko'z oldimizga keltiraylik hayotda. Lavozimda yurganimizda pullarimiz ko'p paytda qancha do'stlar bor edi? Qani endi u do'stlar? Haqiqiy do'st bu ota-ona. Boshingizga davlat kelsa haqiqiy suyunadigan, haqiqiy boshingizga g'am kelsa g'am chekadigan do'st bu ota-ona. Hurmatli yaxshilar, bugungi vlog dasturlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizga ozgina bo'lsa-da kayfiyat, bir quvnoqlik, qiziquvchanlik va energiya baxsh etgan bo'lsak, albatta jamoamiz bilan birgalikda bundan juda ham xursandmiz biz. Agarda bizdan xato va kamchiliklar o'tgan bo'lsa, avvalambor uzr so'rab qolamiz. Agarda siz bu kanalga birinchi marotaba kirib, bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lishni, like bosishni va do'stlaringizga unutishni unutmang azizlar. Bek aka TV'da bo'linglar, Bek aka bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lamiz. Xayr, sog' salomat bo'linglar.